$78 ming ortiqcha plyus bo'lsa ishlab olishga shoshilmay turing, siz uchun ideal kvartira topib qo'ydim. Lokatsiyani tushuntiramiz. Frunskiy massiv, mana yo'l yuzi va departament. Shundoqqina Refar binosining orqasida joylashgan 5 qavatli Navastroy ko'tamda 3 xonali kvartira topib qo'ydim. Do'stlar, lokatsiyani ko'rdingiz, top lokatsiya, o'zimizni qo'shnimizni uyida desak ham bo'laveradi. Qarang, tashqaridan kirib kelish qismi birinchi qavatdamiz, qarang. Kirishimizda mana shunday katta keng hol kutib oladi bizni. Patologlar ham baland, 100% g'ishtlik dom. Oyoq taglari kafil qilingan va issiqpol qilingan. Mana shu joylari vanna va oshxona to'liq. Kirishimizda mana shkaflari mavjud. Kirishimizda birinchi o'ng tarafda ko'rishingiz mumkin bolalar xonasi. Qarang, bu yerda yotoq o'rinlari qoldiriladi. Endi kompyuter bu shaxsiy jihozlari chiqib ketadi. Romlar akfa tashqi tomondan temir panjaralargacha o'rnatilgan va radiatorgacha qo'yilgan bu yerga. Xo'p, bu yer esa yotoqxona qismlari ko'rishingiz mumkin. Qarang, hamma narsa chiroyli va eng sifatli materiallardan foydalanib ishlov berilgan va jihozlangan. Bu yerda mana bu katta televizor va chiqib ketadi shaxsiy buyumlar, yotoqxona mebel, shkaflari, gilam pardalari qoldiriladi. Xonadon 9877 kvadrat maydonga ega, deyarli 100, juda ham katta, holatlari yaxshi. Ko'rishingiz mumkin, bu yer umumiy sanuzul, kafellar qilingan, o'rnatilgan, issiqpollargacha qilingan. Bu yerda stiralli mashina bor, bu ham qoldiriladi. Bu tomoniga o'tamiz, qarang, zal qismi. Zalda ham ko'rishingiz mumkin, katta keng, remontlarga o'zingiz alohida baho bering. Holatlari juda ham yaxshi, yumshoq mebellar, gilam parda, chiroyli lyustralargacha o'rnatib qo'yishgan. Bu yerdan mana bu katta televizor va mana bu havo namlantirgich chiqib ketadi. Konditsioneri qoldiriladi. Bu tomonda ko'rishingiz mumkin oshxona qismlari. Oshxona ham kattagina, ko'rishingiz mumkin, oyoq taglari to'liq issiqpol bo'lgan. Bu yerda mana televizor o'rnatilgan, qoldiriladi. O'tirishga joylari, duh konturli kotyol, uy skvoznoy holatda. Qarang, radiatorlar ham ilingan qo'shimchasiga, romlar akfa. Bu tomonni qarang. Oshxona jihozi ham chiroyli va yaxshi sifatli materiallardan foydalanilgan. Bu yerda hatto do'stlar idish yuvish mashinasigacha bor. Kir yuvish mashinasi, idish yuvish mashinasi. Mana bu kattagina muzlatgich ham qoldiriladi. Do'stlar, uyni ko'rib chiqdik, lokatsiyani ko'rdingiz, haqiqatan ideal, olib yashovchi odam uchun tavsiya qilib qolamiz. Uy ideal holatda ko'rdingiz, lokatsiya ham juda ham zo'r. Aytib o'tgan jihoz texnikalarimiz qolyapti, qolganlari olib chiqib ketiladi. Narxi esa egalari tomonidan $78 ming ga baholanyapti. Albatta, kam bor qiziqqanlar quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi. Deyarli 100 kvadratli katta uylar uchun zo'r variant. Bizga obuna bo'lib qo'ying, sizlarga bundan ham yaxshi ishlar bilan boramiz.